Yusuf Baxtiyor, Andijon. Mana bu soatni o'g'irlang. Aha. Nima? Men o'g'irlik qilaman. Sizlar meni o'g'irlik kun deyapsizlarmi? Shuncha o'g'irliklar yetmayaptimi sizlarga? Katta yo'lda haydovchilar, piyodani yoki boshqa haydovchilarning haqqini o'g'irlayotgani yetmayaptimi sizlarga? Baqbaqalari chiqib ketgan noinsof oshpaz, bog'cha bolalarining rizqini o'g'irlayotgani yetmayaptimi sizlarga? Haromxo'r sotuvchilarni metrdan yoki tarozidan urayotgani yoki qurilishlardagi katta o'g'irliklar yetmayaptimi sizlarga? Xalqning gazi, xalqning to'ki o'g'irlanayotgani kammi sizlarga? Poraxo'r sudyalar, begunoh odamlarning umrini o'g'irlayotgani yetmayaptimi sizlarga? Qanchadan qancha iqtidorsizlar, qanchadan qancha iqtidorlilarning o'rnini o'g'irlayotgani yetmayaptimi sizlarga? Byurokrat amaldorlar qanchadan qancha malakali kadrlarni vaqtini o'g'irlayotgani kammi sizlarga? Landavur talaba professorni qimmatli vaqtini o'g'irlayotganicha, malakasiz doktorni, bemorlarni hayotini o'g'irlayotganicha. Shular kammi sizlarga? Yo'q. Menga otam bunaqa tarbiya bergan emas. Onamni mendan umidlari boshqacha. Betga choparligim uchun uzr. Zo'r ekan. Tamam. Tohir Saidovning ijrosiga o'xshaydi. Bo'ldi. Kursimga qabul qildim. Siz o'qishga qabul qilindingiz. Tabriklayman. Rahmat. Soatingiz.